huquq tartibot organi xodimlari tomonidan qo'qonlik hamda samarqandlik muqaddam sudlangan fuqarolar psixotrop moddalar bilan noqonuniy savdo qilayotganida qo'lga olindi. Joriy yilning 11-oktyabr kuni Davlat xavfsizlik xizmati Samarqand viloyati boshqarmasi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari hamkorligida tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida fuqaro Samarqand shahri hududida boshqa bir fuqaroga 1414 dona regapen psixotrop dori vositasini berayotgan vaqtda jinoyat ustida qo'lga olindi. Aniqlanishicha, ushbu fuqaro bir necha kun oldin katta miqdordagi psixotrop dori vositalari uchun jinoiy sherigiga 1600 dollar bergan. Hozirda ularga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.